Oziq ovqat xavfsizligi ta'minlanishida tarkibida oqsil miqdori ko'p va oziqqa sifati yaxshi bo'lgan donli ekinlarni yetishtirish muhim sanaladi. Bir necha yillardan buyon xorazmlik olimlar to'yimliligi, ko'rinishi va boshqa jihatlar bilan bug'doyga o'xshash bo'lgan tritikale o'simligini yetishtirish bo'yicha ilmiy izlanishlar olib borishmoqda. Olimlar tomonidan sunniy ravishda yaratilgan tritikali o'simligini tuproq iqlim sharoitiga moslashtirish, stress omillariga chidamliligini oshirishni fiziologik asoslash, qimmatli xo'jalik belgilariga ega bo'lgan navlarni ajratib olish bo'yicha ilmiy tadqiqot ishlari bugun ham davom etmoqda. Tajriba dala maydonlarida uning turli navlari yetishtirildi. Ilk hosilning sifati va boshqa jihatlari o'rganilmoqda. Undan non yopish va yem-xashak, yashil oziqa sifatida foydalanish mumkin. Tajribalarimizda tritikali o'simligini tuproq iqlim sharoiti sho'rlangan yerlarga moslashtirish va ulardagi fiziologik jarayonlarni qanday kechishini asoslash bo'yicha ilmiy tajribalarni olib bormoqdamiz. Har bir navda madaniy o'g'itlarni miqdor jihatdan sinab ko'rmoqdamiz. Buning natijasida hosildorligi yuqori bo'lgan navlarni ajratib olib, ularni dona tarkibidagi qimmatli xo'jalik belgilari, masalan, un tarkibidagi oqsil miqdorini yuqori bo'lgan navlar yoki stress omillariga chidamli bo'lgan navlar, un tarkibidagi makro-mikro elementlari yuqori bo'lgan navlarni biz ajratib olib, fermer xo'jaliklariga ekishga tavsiyalar bermoqdamiz. Xorazm viloyatining sho'rlangan tuproq sharoitiga mos tritikali navlarni tanlash, shu hududga mos yuqori mahsuldor navlarni ajratib olish maqsad qilingan. Bahor mavsumida tritikalining yuqori hosilli va oziqqa birligi yuqori bo'lgan navlarni tanlash hamda turli tuproq iqlim sharoitlarida yetishtirish texnologiyalarini ishlab chiqish bo'yicha ham qator loyihalarni amalga oshirish ko'zda tutilgan.